Assalomu alaykum. O'zbek va jahon sportda sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing. Kecha Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov o'zbekistonlik boks murabbiyi Akmal Hasanov bilan uchrashdi. Mamlakat rahbari qirg'izistonlik Munarbek Saidbek o'g'lining Parij 2024 olimpiadasida sovrindor bo'lishga hissa qo'shgani uchun Akmal Hasanovga Chevrolet Tracker avtomobilini sovg'a qildi. Japarov o'zbek murabbiyining bu harakati Qirg'iziston va O'zbekiston xalqlarining do'stligi hamda hamjihatligini ko'rsatib berganini alohida ta'kidlagan. Markaziy Osiyo xalqlari bir-birini qo'llab-quvvatlab, birdamlik va do'stona munosabatlarni namoyon etayotganini butun dunyo ko'rdi, deya uning so'zlarini keltirmoqda Qirg'iz prezidenti matbuot xizmati. Sadir Japarov Parijdagi olimpiadada o'zbekistonlik sportchilar yuqori natija qayd etganini ham alohida ta'kidladi. O'zbekistonda sportga katta e'tibor qaratilmoqda. Biz sportchilarimizni so'nggi 3 yil ichida faol qo'llab-quvvatlay boshladik. Avvallari musobaqalarda ishtirok etish uchun mablag' ajrata olmagan holatlarimiz ham bo'lgan. Hozir davlat vitaminlar bilan ta'minlashgacha bo'lgan barcha zarur sharoitlarni yaratyapti, degan davlat rahbari Akmal Hasanov qo'shni mamlakat rahbariga minnatdorchilik izhor etib, Munarbek Saidbek o'g'lini sport yig'inlarida ko'p marta uchratgani, Parijda hech ikkilanmay uning treneri bo'lishga rozilik bildirganini ta'kidlab o'tgan. Eslatib o'tamiz, qirg'izistonlik bokschi Munarbek Saidbek o'g'li Parij olimpiadasidagi kumush medali bilan Qirg'iziston boks tarixidagi ilk olimpiada sovrindoriga aylangan edi. Uning o'z murabbiyi viza muammosi sababli olimpiadaga bora olmagani sabab nimchorak, chorak va yarim final janglarida unga Akmal Hasanov sekundantlik qilgandi. Joriy yilning 28-sentyabr kuni Birlashgan Arab Amirliklari poytaxti Abu Dabi shahridagi Adnes majmuasida MMA bo'yicha UAE Warriors 54 turniri o'tkaziladi. Biz uchun ahamiyatlisi ushbu oqshom doirasida o'zbekistonlik taniqli MMA jangchisi Jahongir Jumayev ham oktagonga ko'tariladigan bo'ldi. Yarim o'rta vaznli hamyurtimizga o'sha kuni ukrainalik Kirill Korobets raqiblik qiladi. Ma'lumot uchun 31 yoshli Jumayev hozirga qadar 14 jang o'tkazib, 11 g'alaba va 3 mag'lubiyat qayd etgan. U so'nggi jangini 18 may kuni UAE Warriors 50 turniri doirasida sobiq UFC vakili Andrey Fialoga qarshi o'tkazib, nokaut evaziga zafar quchgandi. 30 yoshli Gorobetsning hisobida esa 12 g'alaba va 3 mag'lubiyat mavjud. U One Championship sobiq jangchisi hisoblanadi. Erkin kurash bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi safida Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlari g'olibiga aylangan Razambek Jamalov Instagram sahifasiga yangi post joyladi. Unda kurashchimiz Osiyo Olimpiya Kengash vitse-prezidenti Otabek Umarov, shuningdek Oybek Tursunovga minnatdorlik izhor etgan. Hammasi uchun rahmat. Mehmon do'stlik eng yuqori darajada bo'ldi, deb quyidagi suratlarni izohladi Jamalov. Vengriya poytaxti Budapesht shahrida 45-chi Butunjahon shaxmat olimpiadasi start oldi. Musobaqaning ilk kunida erkaklar terma jamoamiz Trinidad va Tobago bilan, ayollar terma jamoamiz esa Gaiti bilan bahs olib bordi. Ilk raundda yigitlarimiz 3-5, 0-5 hisobida, qizlarimiz esa 4-0 hisobida g'alaba qozonib, Jahon chempionatining birinchi kungi bahslarini g'alaba bilan boshlashdi. Ikkita vazn toifasida UFC sobiq chempioni irlandiyalik aralash yakka kurash ustasi Conor McGregor 2024 yilda jang qilmaydi. Bu haqda UFC rahbari Dana White New York Post Sports nashriga ma'lum qildi. Conor 2025 yilning boshida jang qiladi. Oxirgi paytlarda uning bo'sh vaqti ko'p bo'ldi. Menimcha hozir u janglarga chanqoq. McGregor sportdagi eng yirik yulduzlardan biri. U UFC'ni butun dunyoga mashhur qilgan hamkorimizdir, deydi Dana White. Aslida iyun oyi oxirida 36 yoshli McGregor 3 yillik tanaffusdan so'ng oktagonga qaytishi kerak edi. Biroq uning Michael Chandlerga qarshi jangi jarohat tufayli bekor qilingandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Olimpiya shaharchasi qurilishini borib ko'rdi. Bu ulkan majmua kelgusi yil yurtimizda bo'lib o'tadigan yoshlar o'rtasida Osiyo va Paraosiyo o'yinlari uchun qurilmoqda. Musobaqalar Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi tomonidan tan olingan 29 ta sport turi bo'yicha o'tkaziladi. Ularda qit'amizning 45 ta davlatidan 3000 dan ziyod sportchi ishtirok etishi kutilmoqda. 100 gektar maydonga yoyilgan Olimpiya shaharchasida bularning barchasi uchun sharoit bo'ladi. Bugungi kunda inshootlarda jadal qurilish ketmoqda.
Xususan 12 ming o'rinli Olimpiya stadioni, har biri 2 mingdan tomoshabinga mo'ljallangan velodrom, suv sport saroyi, yakkakurashlar va jamoaviy o'yinlar uchun qad ko'tarib qolgan. Davlatimiz rahbari ushbu inshootlarda bo'lib qurilishning borishini ko'zdan kechirdi. Mutasaddilar ochilish marosimi va musobaqalar paytida bo'lajak sharoitlar yuzasidan axborot berdi. Shavkat Mirziyoyev qulaylik va xavfsizlik masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Bu jarayonlarni yuqori darajada raqamlashtirish, sun'iy intellekt vositalaridan keng foydalanish lozimligini ta'kidladi. Olimpiya shaharchasida shuningdek futbol, voleybol, tennis, chim ustida xokkey, yengil atletika kabilar bo'yicha 15 ta ochiq maydon bo'ladi. Muzey va ofislarni o'z ichiga olgan ma'muriy bino, bog'lar, sun'iy ko'l barpo etiladi. O'zbekistonlik taniqli aralash yakkakurash ustasi, yaqindagina UFC'ga qo'shilgan Ramazon Temirov ilk jangi oldidan doping testi topshirdi. U mazkur testdan muvaffaqiyatli o'tganini e'lon qildi. Ko'pchilik UFC doping testidan o'tdingizmi deb so'rayapti. Bundan 3-4 kun oldin UFC doping nazoratidan kelib, test olib ketishdi. Kecha yozishlaricha tahlillarning hammasi yaxshi chiqibdi. Jang kunimiz aniq. Hozir viza chiqishini kutyapmiz. Viza chiqishi bilan AQShga uchib ketamiz, deydi Temirov. Ma'lumot o'rnida 27 yoshli Temirov UFC bilan 4 ta jang uchun shartnoma imzolagan. Uning debyut jangi 13-oktyabr kuni amerikalik CJ Vergaraga qarshi bo'lib o'tadi. UFC reytingi yangilandi. Liganing vazn toifasidan qat'iy nazar eng yaxshi jangchilar reytingida ham kichik o'zgarish yuzaga keldi. O'rta vazn toifasining sobiq chempioni nigeriyalik Israel Adesanya bu safar reytingdan joy olmadi. Uning o'rniga eng yengil vaznda sobiq chempion, amerikalik aralash yakkakurash ustasi Aljamain Sterling reytingdan o'rin oldi. Ahamiyatlisi, Adesanya 2019-yildan buyon UFC PHP reytingidan joy olib kelayotgandi. Adesanya so'nggi jangini 17 avgust kuni chempion Dricus Duplessisga qarshi o'tkazib, nokaut evaziga mag'lub bo'lgandi. Joriy yilning 7-8 sentyabr kunlari Polshaning Krotoshin shahrida sumo bo'yicha jahon chempionati o'tkazildi. Dunyoning 33 davlatdan jami 200 nafarga yaqin sportchilar ishtirok etgan musobaqada O'zbekiston terma jamoasi a'zolari ham g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Terma jamoamiz tarkibida Abduqodir Usmonov 80 kg, Mahmudjon Maqsudov 115 kg, Faridaxon To'lashova 73 kg hamda Durdona Abdujabborova mutlaq og'ir vaznda musobaqada yurtimiz sharafini himoya qildi. Ahamiyatlisi, O'zbekistondagi ilk sumochi Durdonaxon Abdujabborova jahon chempionatining bronza medaliga ega chiqdi. U turnir davomida 2 g'alaba hamda 2 mag'lubiyat qayd etdi. Uning vazn toifasidagi g'oliblik ukrainalik Irinaga nasib etdi. Norvegiyalik Katrin Frilest kumush medalni qo'lga kiritgan bo'lsa, ikkinchi bronza medaliga yaponiyalik sportchi Ayri Hisano egalik qildi. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston Sumo Federatsiyasi 2023 yil oktyabr oyida tashkil topgandi.